Assalomu alaykum hammaga. Hormanglar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Kelayotgan hayit ayyominglar bilan. Так, manga reklamaga barter uchun chiqayotgan рекламодатель lar aloqaga chiqishinglar mumkin. Hayitga 3 kunlik o'sha barterga ishlab bermoqchimiz, o'g'lim akkaunti bilan и mani akkauntimga. Keyin yana bitta iltimos bilan chiquvdim, ya'ni taklif bilan. Kim agar YouTube kanalini tushunsa yoki bilsa, manga ularni ham barterga ishlash anaqasi kerak edi. YouTube kanalini yurg'izmoqchi edik. O'shaning uchun agar kimda kim YouTube kanalini o'sha tushunib nima qiladigan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, gaplashamiz. Rahmat.